Assalomu alaykum o'quvchilar, qaranglar, IQ va IQ mavzusidan to'plamdan ba'zi misollar tushuntirib o'taman. Ikkinchi misolimizda ya'ni 630 va 198 ning umumiy bo'luvchilarini istadik. 630 va 198. 198. Ya'ni umumiy bo'luvchilar soni, ya'ni n, b, s so'ralyapti so'roq. Endi bizani topishimiz uchun avvalo nima qilaylik? 630 da to'p ko'paytiruvchilarga ajratishimiz kerak bo'ladi. Ikkalasini ham to'p ko'paytiruvchilarga ajratishdi. Aytib o'tdik. Ya'ni eng kichik tub sondan bo'lishni boshlaymiz. Ya'ni 2. 2 ga bo'ladigan bo'lsak 315. 315imiz endi nechaga bo'lamiz? 2 ga bo'linmaydi, 3 ga. 105. 105imiz yana 3 ga. 35. 35imiz 3 ga bo'linmaydi, 5 ga. 7 1. Ya'ni 630imiz bizada 2 dan bitta, 3 dan ikkita, 5 dan bitta, 7 dan bitta. Endi 198 ga ajratamiz. 2 ga bo'ladigan bo'lsak necha bo'ladi? 9, 99. 99imiz 3 ga. 33. 33 3 ga bo'linadi. 11, 11 ga bo'lamiz 1. Demak 198imiz 2 dan bitta, 3 dan ikkita, 11 dan bitta ekan. Biza NB'si topishimiz uchun bizlarda savol umumiy bo'luvchilari deyapti. 630 va 198 ga birinchi avvalo i kub topib olishimiz kerak. I kub. Ya'ni nechiga? 630 ga bilan 630 bilan 198. I kubda nima dedik? Eng katta umumiy bo'luvchi. Eng kattaligi sabab ikkalasida borlarning eng kichigini olamiz. Ikkalasida 2 bor, eng kichigi 2 da birinchisi. Va ikkalasida 3 bor, 3 da ikkinchisi. 2 va 3 ning ikkinchisi. Demak, bizlarda 630 va 198 ga i kub 2 ko'paygan 9 teng 18 ekan. Ya'ni 18 ning NB'sini topishimiz kerak. Ya'ni NB'si nimaga? 18 ga. To'p ko'paytirishning darajasiga 1 qo'shib nima qilaylik? Ko'paytiraylik. 1 qo'shamiz 1. Ya'ni bu darajasiga qo'shish kerak edi. 2 qo'shamiz 1. Natija 2 ko'paygan 3 teng 6. Ya'ni 630 va 198 da umumiy bo'luvchilari nechta desa 6 ta. Ya'ni B javob. Bu ikkinchi misolimiz. Shu tarzda bu yerda misollarimiz hammasi o'xshash ekan. 7-si. 7-chi misol. 7-chi misolda nima debdi? 7-chi misolimiz. N raqamining qanday qiymatlarida 10 plus n va 10 sonlarining eng kichik umumiy karralisi 60 ga teng bo'ladi. Eng kichik umumiy karrali deganda nima tushuniladi? Ya'ni i kub. I kubimiz bizlarda i kub qanaqa songa deyapti? 10 plus n va nimaga? 10 ga. Nechi bo'lsin deyapti? 60. Ya'ni n ning n bu yerda raqam, ya'ni eng kichik qiymat kerak. Ya'ni bu yerda n ya'ni 2 ga teng bo'lganda, n 2 ga teng bo'lganda bunimiz ya'ni 12 va 10 bo'ladi. 12 va 10 ga eng kichik umumiy karrali 60 bo'lib qoladi. Va yana n ning eng kichik ya'ni raqami 0 ham bo'lishi mumkin. 0. 0 bo'lganda 10 ga eng kichik yo'q. 10 bo'la olmaydi, faqat 2.
Demak, n ning qiymati 2 bo'lganda, ularning eng kichik umumiy karralisi, ya'ni i ko'ki 60 ga teng bo'lar ekan. A javob. Yana bu yerda 8imiz ham sizlarga yangilik ekan. Ya'ni qaysi juftlik o'zaro tub sonlardan iborat debdi. O'zaro tub degani, ya'ni ikkalasi uchun o'zaro tub. O'zaro tub son degani umumiy bo'luvchisi 1 ga teng. Ya'ni umumiy bo'luvchisi 1 ga teng. Ya'ni birdan boshqa bo'luvchisiga ega emas. Ya'ni birdan boshqa bo'luvchisiga ega emas. Variantlar bizlarda variantlar A 8 va 14 debdi. 8 va 14 juftlik. 8 ni birdan boshqa bo'luvchilari 2. Demak, bu bo'lmaydi. B variant. B variantimizda 11 va 22. 11 va 22. Buni ham birdan boshqa bo'luvchisi 11 bor. 11 bu ham bo'la olmaydi. Keyingisi C. C'miz 12 va 35. 12 va 35. 12 bilan 35imiz bo'la oladi. Nima uchun? Birdan boshqa bo'luvchisi yo'q. 12 ham 35 ham faqat 1 ga bo'linadi. Demak, bu bo'la oladi. 12 34 ham ola olmaymiz. 10 bilan 26 ham ola olmaymiz. Demak, javobimiz C ekan. Yana bular ichidan ko'radigan bo'lsak, o'xshash 11-si. Ya'ni bizlarda savol berilibdi. 8 va 12 sonlarining 8 va 12 sonlarining eng kichik umumiy karralisi, natural bo'luvchilari. Ya'ni 8 12 ga nima topishimiz kerak bizlar? Ya'ni i ko'k. 8 va 12 ga i ko'k necha bo'ladi? 8 va 12 ga i ko'k, ya'ni karralisi ikkalasiga ham bizlarda 8 ni tub ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak, 2 dan 3 ta, 12 ni tub ko'paytiruvchiga ajratsak, 2 dan 2 ta, 3 dan 1 ta. I ko'kda ikkalasida, ya'ni 8 va 12 borlarining eng kichik bo'lgani uchun borlarining eng kattasi 2 ni 3-sida olamiz. Va yo'qlari ham 3 ni birinchisi ham. 2 ni 3-si 8, 8 kira 3 24. 24 ikkalasi uchun ham karral bo'lib qoladi. 8 ga ham bo'linadi, 12 ga ham bo'linadi. Demak, shuni 24 ni bizlar natural bo'luvchilar sonini topishimiz kerak. Ya'ni NBC. Darajasiga nima qilaylik? 1 ni qo'shamiz va ko'paytiramiz. 3 ga 1 4. 4 ko'paygan 2 8 ta. 8 ta degan javob bizlarda C javobda. Keyingisi umumiy bo'luvchilar so'ralgan. Yana 12 ikkinchi misolga o'xshash bu. 14 ta 21 va 35 sonlarining eng kichik, ya'ni 21 va 35 sonlarining eng kichik umumiy karralisining natural bo'luvchilarining eng kichik umumiy karralisi bilan eng katta umumiy bo'luvchisining yig'indisini topibdi. Ya'ni bizlarda shu sonlarni, ya'ni i ko'ki 21 va 35 ta va i ko'pi lar nimasida topilibdi? Yig'indisida. Ya'ni
i kubga bo'ladigan bo'lsa 21 bilan 35 ga i kub, ya'ni ajratadigan bo'lsak 21imiz tub ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak 3 ko'paygan 7, 3 dan bitta, 7 dan bitta. 35imiz bo'ladigan bo'lsa 5 dan bitta va 7 dan bitta. I kub topilish uchun ikkalasi uchun nima qilaylik? Ikkalasida borlarning eng kattasi va yo'g'i. Ikkalasida borlari 7, yo'qlari 3, 5. 15. 15 ni 7 ga ko'paytiradigan bo'lsak, natija 105. I kubga 105 ga teng. Endi i kub topilish kerak. I kub ikkalasida borlarning eng kichigi faqat 7. Bunimiz i kub bo'lyapti. I kub. Endi i kub bo'ladigan bo'lsa, i kubimiz ikkalasida borlarni nimasida olaylik? Eng kichigida. Ya'ni 7 bo'ladi. Demak, bizlarda yig'indisi so'ralibdi. Ya'ni 105 bilan 7 ning yig'indisi 112 ga teng. Bu degani natijamiz 14 ta 112, ya'ni C javob. Keyingisi, demak 14imiz javobi C, ya'ni 15. 15 ham sal murakkabroq ekan. 270 va 300 sonlarning eng kichik umumiy karalisi. Eng kichik umumiy karali dedimi? Demak, i kub. Ya'ni i kub nechi sonlari? 270 va 300. 270 va 300 sonlarining karalisining 4 va 6 sonlarining eng kichik umumiy bo'luvchisi. Ya'ni i kub eng kichik umumiy bo'luvchi degani i kub. Ya'ni 4 va 6. 4 va 6. Ushbu sonlarning karalisiga nisbatini toping. Ya'ni ikkalasida nimasi? Bo'linmasi so'ralibdi. Ikkalasida bo'linmasi bo'lsa, demak yozamiz. 270 va 300 sonlari, ya'ni bitta noldan o'chirsak 27 va 30 sonlariga i kub. 270 va 300 degan topadigan bo'lsak ham bo'ladi. 27 agar 30 qiladigan bo'lsak nechi bo'ladi? 27 bilan 30 ga 270 ni o'zi 2700. 2700 dan kichikroq son bormi? 2700 teng yarmi. 1350. 1350 bo'la oladimi? Qay, pastdan topib ko'ramiz. 4 bilan 6 ga i kub, ya'ni 2 bo'ladi. 2. Eng kichik umumiy karali i kub, ya'ni eng katta bo'lgani uchun eng katta umumiy bo'luvchisi 2 bo'la oladi. 4 ham 2 ga bo'linadi, 6 ham 2 ga bo'linadi. Biz 270 va 300 ga topishimiz kerak. Buni nimaga ajratamiz? Tub ko'paytiruvchilarga ajratamiz. 270 ni tub ko'paytiruvchilarga ajratsak, ya'ni 2 ga bo'lib chiqamiz. Ya'ni 2 ga bo'lamiz 135. 3 ga bo'lamiz 4 tadan 45. 3 ga bo'lamiz 15. 3 ga bo'lamiz 5. 5 ga bo'lamiz 1. Demak, 270imiz 3 dan 4 ta va 5 dan bitta. Endi 300 sonimizni bo'lamiz. 300 soni 2 ga ajratamiz. 2 ga bo'lamiz 150. 2 ga bo'lamiz 75. 75imiz 3 ga bo'linadi. 25. 25imiz 5 ga bo'linadi. 5. 5i 1. Demak, 300 sonimizni tub ko'paytiruvchiga ajratsak 2 dan 2 ta, 3 dan bitta, 5 dan 2 ta. Bizlarda i kub topilganda ikkalasida borlarining eng kattasi. Ikkalasida borlarining eng kattasi bo'lsa 3 ning 4-si va yo'qlari ham. Demak 3 ning 4-sini ham olamiz. Ko'paygan va yo'qlari va 5 ning eng kattasi 5 ning kvadrati. 5 ning kvadrati va yo'g'i 2 ning kvadrati. Teng davom ettirib ishlaydigan bo'lsak, 3 ning 4-si 81, 5 ning kvadrati 25 va 2 ning kvadrati bizlarda 4. 4 bo'lar ekan. 3 ning 4-si 81, 5 ning kvadrati 8100.
8100. Adashib ketdik. 8100. Bunda adashibman, uzr bo'ldi. Hozir 1 minut. 2 dan ekan-ku. 2 dan bitta, 3 dan 3 ta va 5 dan bitta ekan. Demak, borlari 3 kubi va 2 ni kvadrati. Demak, bu yoqni ham o'chiramiz. Va bizada 3 ni 3-si ko'paygan 2 ni kvadrati ko'paygan 5 ning kvadrati. Teng 3 kvadrati 27 ko'paygan 4 ko'paygan 25. Ya'ni 2700. Bu bilan buni bo'lamiz. Общий bo'lmay turaylik. 100 bunga ko'paytirsak 2700. 2700 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak 1350. Lekin bizda unaqa javob yo'qmi? Eng kichik umumiy karralisiga nisbat. Passivimiz ham ekuk ekan-ku. Bu ham ekuk. Uzr bo'ldi. Ekuk deb o'qib qo'yibman. Ekuk bo'ladigan bo'lsa, demak bunimiz 4 bo'lmaydi. 4 va 6 ga ekuk necha? 12. Bu qiyin emas. Ya'ni 12 imiz 4 ga ham 6 ga ham bo'linadi. 4 va 6 ga karrali 12. Demak, bu yoqda ham agar o'chiradigan bo'lsak 12. Bu bilan buni qisqartiramiz 3, bu bilan buni qisqartiramiz 9. Ya'ni 9 ni ko'paytirsak nechiga? 9 qolyapti. 9 ni ko'paytiramiz 25 ga va natijamiz 9 kare 5 35, 9 kare 2 18, 3 yoqdagi bilan 215. Bizlarda 15 da 215 degan natija. 9 kare 5 225 bo'ladi. 225 degan natijamiz bormi? Bor ekan. C javob. Keyingisi. Keyingisiga qaraydigan bo'lsak, qaysi sizlar? 19. 19da 76 va 96 sonlarining 76 va 96 sonlarining ya'ni nimasi so'ralyapti? Eng kichik umumiy karralisining eng katta umumiy bo'luvchisi. Bu endi bu savolga o'rinli bo'lar ekan. Ya'ni bizlardan so'raladigan narsa i kukini 76 va 96. Nimaga nisbati? I kubga nisbat so'ralibdi. Bunda 76 va 96 ga, ya'ni i kub bo'ladigan bo'lsa, nechi bo'ladi? Buni ham ajratamiz. Nimaga ajratamiz? To'p ko'paytiruvchilarga. 76 ni to'p ko'paytiruvchilarga ajratadigan bo'lsak, 2 ga bo'lamiz. 38 2 ga bo'lamiz. 19 19 ga bo'lamiz 1. Demak, 76 miz teng 2 edi. Ikkinchisi ko'paygan 19. Endi 96. 96 miz 2 ga bo'lamiz. 48 2 ga bo'lamiz. 24 2 ga bo'lamiz. 2 ya'ni 2 6 2 3 3 ga bo'lamiz 1. Ya'ni shunda 96 miz 2 dan 1 2 3 4 5 da 2 dan 5 da ko'paygan 3. Demak, ikkukda ikkalasida borlarning eng kattasi va yo'q. 2 da 5-si yo'qlari 3 va 19. Ya'ni 2 ning
beshinchisi ko'paygan 3 ko'paygan 19. Past i ko'p 76 va 96. Ikkalasida borlarining eng kichigi. Ikkalasida borlarining eng kichigi i ko'p bo'ladigan bo'lsa, faqat nimada olamiz? Ya'ni 2 ning kvadrati, ya'ni 2 ning kvadrati, ya'ni 4. 76 miz ham 4 ga bo'linadi, 96 miz ham 4 ga bo'linadi. Demak, teng 2 ning beshinchisi 32 ko'paygan 3 ko'paygan 19. Pastda 4. 4 bilan 32 qisqaradi 8 va 24 ko'paygan 19. 24 19 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 24 ko'paygan 19, 9 kara 4 36, 9 kara 2 18, 3 yo'ldagi bilan 21. 1 kara 4 4, 1 kara 2 2. Qo'shadigan bo'lsak 6, 5, 4. Demak, natijamiz 456 ga teng ekan. 19-misolimiz. Bunda ham bunaqa natija yo'qmi? Eng kichik umumiy karrasining eng katta umumiy plyusiga nisbat. yetmish olti va 96 sonlarning eng kichik umumiy karralisining eng kichik umumiy karralisi, ya'ni i ko'p umumiy karralisining eng katta umumiy bo'luvchisiga nisbat. Eng katta umumiy bo'luvchisi 4 bo'lib qolyapti-ku. Adashganimiz yo'q. 4 dan boshqa umumiy bo'luvchiga egami? Yo'q. To'g'ri. Misolimiz to'g'ri ishladik. Misolda qaydadir kamchiligi bor edi, adashmasam shu bitta misol bor edi ko'kda. Misol to'g'ri ishlandi. Keyingilardan ko'radigan bo'lsak, ya'ni 18-12 sonlarning eng kichik umumiy karralisining eng katta umumiy bo'luvchisiga ko'paytmasi so'rabdi. Ya'ni bunda ko'paytmasi ekan. Ya'ni necha 20-misol. 20-misol 18 va 12 sonlar. Ya'ni i kuk 18 va 12 ni ko'paytir deyapti. I kub 18 va 12sini topib. Ya'ni i kub va i kubini topib ko'paytirishimiz kerak ekan. 18 va 12 ga bizlar i kub topadigan bo'lsak, necha bo'ladi? 36. 36 karrali bo'ladi. 36 ko'paygan i kub 18 va 12 ga 6. 6 kara 6 36, 6 kara 18 216 degan natijani olar ekanmiz. Ya'ni 20-misol 216. D javob. Yana 21. 21. Bizlarda 9, 10, 22, 25 sonlari berilibdi. Shu sonlar orasida nechta o'zaro tub sonlar juftligi bor dedim. Aytdim, o'zaro tub soni yuqorida aytib o'tdim. O'zaro tub sonlar juftligi degani umumiy bo'luvchisi faqat 1 ga teng. Ya'ni ikkala sonimizdan faqat 1 ga bo'linish kerak, boshqa songa bo'linmaslik kerak. Bu sonlar juftligida yozib chiqadigan bo'lsak, 9 bilan 10. Keyingisi 9 bilan 12. 22. Keyingisi 9 bilan 25. Yana 10 bilan 25 bo'lmaydi, 10 bilan 22 bo'lmaydi. 22 bilan 25, 22 bilan 25 va yana bormi? 1 2 3 4 degan. 9 bilan 10, 9 bilan 22, 9 bilan 25. 10 bilan 22 bo'la olmaydi, 10 bilan 25 bo'la olmaydi. Demak, bu yerda 21-savolimizda 4 ta. 4 ta A javob. Ya'ni 4 ta ekan.
23 savolimiz. 23. Ikkita sonning ko'paytmasi 294 ga teng. Ya'ni ikkita son A va B sonlari ko'paytmasi 294 ga teng. Ularda eng katta umumiy bo'luvchisi 7 ga. Ularning eng katta umumiy bo'luvchisi 7 ga teng. Eng katta umumiy bo'luvchisi degani i kub. I kubi, ya'ni A va B sonlarining i kubi 7 ga teng ekan. Bu sonlarning eng kichik umumiy karralasini toping. Eng kichik umumiy karralasini toping. Bularda eng kichik umumiy karralasini topishimiz uchun sizlarga formula sifatida yozib o'tib ketmoqman. Ya'ni A bilan B ni ko'paytmasi bizlarda A va B sonlari ko'paytmasi i kub va i kublar nimasiga? Ko'paytmasiga teng. I kublar ko'paytmasiga teng. Demak, A bilan B ni ko'paytmasi 294, i kubimiz 7 ga teng. Buni ko'paytiramiz i kubga. Bizlardan so'ralayotgani i kubga so'ralgan. Ya'ni A va B sonimiz i kubga. Bu yerdan tenglama bo'lib qoldi. Ya'ni i kubni topadigan bo'lsak, 294 ni 7 ga bo'lamiz. Natijamiz 42 chiqar ekan. 42 degan natijamiz A javob. Keyingi savolimiz. O'zaro top 24 ta o'zlaring ishlab ko'rasizlar. 26. Buni ham ishlaysizlar. 27-misol. 27-misol. 27-misolda bizlarda berib qo'yibdi 8 darajasida n plyusdan 2 ko'paygan 12 darajasida n minusdan 3 ko'paytma berilgan. Shu ko'paytmaning natural bo'luvchilar soni 42 ga teng. Ya'ni natural bo'luvchilar soni. Ya'ni NBCS. Shu sonlarning NBCS nechiga teng ekan? 42 ga. 42 ga teng bo'lsa, n nechaga teng bo'ladi? Ya'ni darajaga 1 qo'shib nima qilaydik bizlar? Darajaga 1 qo'shaylikdan ko'paytmaygani. Darajaga 1 qo'shaylikdan shu narsa ishlaydik. Buni birinchi tub ko'paytirishga ajratishimiz kerak. 8imiz 2 da nechinchisiga? 3-siga kelaman. N plyusdan 2 qilaman. Ko'paygan. 12imiz 3 ko'paygan 4. 4 2 ni kvadrat qilaman. Va n minus 3. Shu narsa 42 ga teng deymiz. 42 ga hali teng emas aytmoq uchun. Bu narsaga olib kelishimiz uchun. Endi buni ochib chiqsam, 2 darajasida har bittasiga ko'payadi. 3n plyusdan 6 ko'paygan. 3 darajasida n minusdan 3 ko'paygan 2 darajasida 2 minusdan 6. Asos bir xillar darajasi qo'shilib ketadi. Ya'ni 2 darajasida 5n minus 6 bilan plus 6 qo'shilsa ayrilib ketib 0 bo'ladi. Ko'paygan 3 darajasida n minus 3 qoldi. Endi shu narsani darajasiga, ya'ni 1 qo'shib NBCimiz bizlarda NBCimiz darajasiga, ya'ni shu ikkala son darajasi NBCni topishimiz uchun, noma'lum sonni topish uchun nima qilaylik? Darajasiga 5n plus 1 darajasiga 1 qo'shib ko'paytiraylik. n minus 3 ga ham yana 1 qo'shamiz. Shu natija 42 ga teng bo'ldi. Ya'ni 5n plus 1 bunimiz n minus 2 teng 42. Ya'ni endi o'rniga nech qo'ysak shu ko'paytmamiz ya'ni 42 ga teng bo'ladi. Ya'ni endi qiymati 4 bo'lganda natijamiz 42 ga teng bo'ladi. Ya'ni qo'yib ko'ramiz. 5 ko'paygan 4 qo'shamiz 1, 4 ayrilgan 2 teng 42 ga teng bo'lishi kerak. 21 bo'ladi. Ko'paygan 2 42 42 teng 42 ga.
Ya'ni n ning qiymati 4 ga teng ekan. Javob. To'plamda mana sizlar uchun misollarni ko'rib berdik. Aydis tashlab qo'ysanglar, undan ham ko'rib berishga harakat qilaman vaqt topib.